Assalomu alaykum aziz kitobsevar do'stlar. Insondagi eng ulug' fazilatlar bu insonning o'z-o'zini isloh qilishi, o'z-o'zini tarbiyalashdir. Bu masalalarda bizga kitoblar yaqindan yordam beradi. Men bugun sizlarga buyuk adibimiz Tohir Malikning Odamiylik mulki kitobidan o'zim o'qib o'rganganlarim bilan o'rtoqlashmoqchiman. Ushbu kitob 2021-yilda nashr etilgan. Kitob nashr etilgan chog'larida men eshitib, mana shu kitobni o'qishni rejalashtirib yurgan kunlarimda ustozim Astanova Gulshoda Hojona tug'ilgan kunimga kitobni sovg'a qildi. Juda ham xursand bo'ldim. 3 marta kitobni o'qib chiqdim. Kitobni o'qiganingiz sayin undan yangi ma'lumotlar, yangi mazmunlarni kashf etasiz. Kitob o'zining nomi bilan insonlarni o'qishga chorlaydi. Odamiylik mulki. Bu qanday mulk? Mana shu masalalarni adib juda ham mazmunli ravishda diniy va dunyoviy bilimlarni uyg'unlashtirgan holda yoritib bergan. Aziz kitobxon, Tohir Malik asarni shunday yakunlaydi. Kishidagi fazilat go'yo farzand kabidir. Uni avaylab saqlash va yanada barkamol etish lozim. Har bir odam o'zini o'zi tarbiya qilishga o'rganishi kerak. Insonning ulug'ligi o'zini idora va tarbiya qilish kuchiga ega bo'lishi bilan bilinadi. O'z ma'naviyatini boyitishga, qalb gavharini sayqallashiga umid qilgan kitobxonlarni mana shu kitobni o'qib mazza qilib mutolaa etishlarini tavsiya etaman. E'tiboringiz uchun rahmat.